Akalar, sizlar bilan men. Bu galgi videomizda biz nima, xullas, zona o'ynashni bilmadik va yangi kelgan shu PUBG o'ynaganlar buni biladi. Yangi kelgan bir boshqacha nima bor chiqibdi-yu. Nima deydi? Metro Royale deydi. Endi buni PUBG'da bir juda boshqacha zona ekan. Buni qanday o'ynashni bilganlar kommentga yozib yuboringlar. Meni hali ham rankim bronza va masterlar chiqsa bunaqa дробашка lar turibdi. Bu qanday buni kuchaytiradi, akalar, iltimos. Keyin kommentga eng yaxshi ko'rgan Free Fire o'sha streamerlaringlar yozib ketinglar. Menga qaysi streamer yoqishini bo'lsa, давайте 30 ta подписка dan keyin menga qaysi streamer yoqishini aytaman, do'stlar. От души rahmat, поддержка. O'zbek сила.